Sen tort, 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 tort. Tilkani ushlamang, aytib qo'y, bitta urib tashlaydi. Qori. Qo'rqay, umid atalab qilding. Sal tushib daq qilib ol. Tort, tort, ber. Olib kel, olib kel, olib kel, olib kel. Aziz, sen yiq. Tayyor yotgan payt sizlar Bismillahir Rohmanir Rohim bitta ol. Og'ziga qo'l tiqish kerak edi. Shunday kelib yotdi bu yerda. Olib kel, olib kel. Salgina yetmadida. Olib kel, olib kel. Olib kel yana, Aziz. Olaver hozir. Ol. Rustam, buni qara, baliqni qara, Rustam. Tegma, jilkaga tegma, jilkaga tegma sen. Jilkaga tegma. O'zi Yo'q, o'zi tomon bo'ladi 5 minutda. Olib kel, olib kel, olib kel. Umidjon, qo'rqmay ol. Qo'rqma, suvga tushsang ham ol. Yo'q, qanday ushlayman? Og'zini yeb ketyapti. Shoshmanglar. Hop, mayli, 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 indama, indama. Ataylab qiling. Oyoqni yechib olib tasha. Buni qara. Baqirma, baqirma, mayli, asta, asta. 2-3 Ovqatamanda. Ko'rding? Oyoqni yech, onasini yemsin, lekin mayli-ku. Oyoq yechib bo'lsa ham olish kerak. Mana qiynalyapti, tepadagi oyog'ingni yechib olaver, Umid. Keyin kiyib ol. Og'darlarni chiqarib olamiz. 2-3 minut qoldi, xudo xohlasa. Mayli, mayli. Olib kel, olib kelaver. Bo'lmasa Aziz. Olib kel. Mayli, mayli. Bo'pti. 2 marta nima berdingda, hozir yana ketavermasin deyapti. Ya senda yaxshilab og'zini shunday qo'ling tiqmadingda, qo'rqdingmi tishlaydi deb. Og'zim. Bo'ldi, ana endi kelyapti, endi kelyapti. To'g'ri olib kel. Og'ir tepa, tepa tomoni. Rahmon Rahim tortib ol. Hozir qanday olaman? Ana sizga qanaqasiga kerak? Ha. Tort qattiq. Tort, tort, Tort tepaga chiqib. Tort, tort, Tort. Tort, Nurik, Nurik tort. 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 Nurik. Ye, otang. Ol hoji, ol hoji, ol hoji.